Farg'ona davlat universiteti talabalari va magistrantlari diqqatiga. Ilm yo'lini tanlagan aziz yoshlar, endilikda siz yillik o'quv rejasida belgilangan dars mashg'ulotlari va mavzularni nafaqat oliy ta'lim muassasasiga kelgan holda, balki maxsus platformaga joylanuvchi video darslar orqali ham o'zlashtirishingiz, bilimlaringizni mustahkamlashingiz mumkin. Bu borada biz sizga yaqindan ko'mak beramiz. Ya'ni oliygoh professor o'qituvchilar tomonidan olib borilgan dars jarayonlari tasvirga olingan holda taqdim etiladi. Biz sizning mukammal va sifatli ta'lim olishingiz tarafdorimiz. Siz istagan paytingiz va joyingizda ushbu darslarni tomosha qilishingiz va mavzularni mukammal tarzda o'zlashtirishingiz mumkin. Farg'ona davlat universiteti rahbariyati talabalar uchun qulay va mukammal ta'lim sharoitlarini yaratib berishga hamisha tayyor. Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Men Farg'ona davlat universiteti Zootexnika fakulteti Zootexnika va agronomiya kafedrasi o'qituvchisi Saminov Avazbek Almardon o'g'liman. Bugungi mashg'ulotimiz dorivor o'simliklar yetishtirish va qayta ishlash texnologiyasi ta'lim yo'nalishi ga dorivor o'simlik xomashyolari mahsulotlarini tayyorlash, saqlash va dastlabki qayta ishlash fanidan ma'ruza mashg'ulotini olib boramiz. Mavzuyimiz dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash va saqlashdan iborat. Rejalarimiz quyidagicha: dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash idishlari, ya'ni qadoqlari. Ikkinchisi, dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash turlari. Uchinchisi, dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini saqlash usullari bilan tanishib o'tamiz. Xo'p, dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash idishlari. Darsimizning maqsadi dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini idishlarga joylashtirish, ya'ni qadoqlash, ularni tashqi ta'sirlardan va to'kilish, sochilish va ishlatiladigan muddati ichida uning sifatini va tashqi ko'rinishini o'zgartirmasdan saqlanishini hamda transport vositalarida jo'natish hamda tashishni ta'minlash lozim bo'ladi. Standart holga keltirilgan dorivor mahsulot xomashyolari turlariga qarab har xil qadoqlanadi. Xo'p, mahsulotlarni joylashtirishda qoplar, xaltachalar, ya'ni paketlar, taxtadan va kartondan yasalgan yashiklardan foydalanamiz va bundan tashqari qutilar ham va toylash uchun yasalgan yashiklar va boshqa idishlardan foydalanamiz. Ishlatiladigan idishlar quruq, toza va hech qanday hidi bo'lmasligi, har bir partiya uchun bir xil bo'lishi kerak bo'ladi. Mahsulotlar joylashtiriladigan idishlar, idishdagi mahsulotlarning og'irligi dorivor mahsulotlarning turiga qarab aniqlanadi va ular tegishli me'yoriy texnik hujjatlar yordamida mana shu GOST talablari ko'rsatilgan bo'lishi kerak. Quritilgan dorivor mahsulotlar qadoqlash uchun quyidagi idishlardan foydalanamiz. Birinchisi, matodan tikilgan qoplar yoki bo'lmasam zig'ir, jut, kanob tolalaridan to'qilgan qoplardan. Ikkinchisi, ko'p qavatli qog'ozlar va ikki yoki bir qavatli qog'ozli xaltalardan foydalanishimiz. Keyingisi, yog'ochdan yasalgan yashiklardan, matodan tikilgan uzun va olti qirrali yashik shaklidagi toylardan, shisha idishlardan, metal idishlardan va plastik idishlardan, karton idishlardan va kombinatsiyalangan idishlardan mana shu mahsulotlarimizni qadoqlashda foydalanamiz. Xo'p, GOST bo'yicha matodan tikilgan qoplar yoki o'sha zig'ir, jut, kanob tolalaridan to'qilgan qoplarga bir yoki ikki qavat holida ishlatilishi mumkin. Qoplarni og'zi qo'l bilan yoki bo'lmasa mashinalar yordamida GOST talabiga binoan go'salarga yo'nalgan kanob ipi bilan yoki bo'lmasam zig'ir tolasidan qilingan iplar yordamida tikilishi mumkin bo'ladi. Qopga solinadigan mahsulotlarning og'irligi go'st talabiga binoan 40 kilogrammdan oshmasligi talab etiladi. Go'st bo'yicha ko'p qavatli qog'oz qoplar va go'st bo'yicha ikki yoki bir qavatli qog'ozli xaltalar ishlatiladi. Ushbu xaltalarga dorivor o'simlik mahsulotlarini kilogrammlari, ya'ni og'irlik me'yorlari keltirilgan. Qoplar uchun aytilgan 15 kilogrammdan oshmasligi va xaltachalar uchun 5 kilogrammdan oshmasligi maqsadga muvofiq.
Matodan tikilgan go'sht bo'yicha uzun va 6 qirrali yashik shaklidagi toylar ham ishlatiladi, qadoqlashda. Toylarga 50 kilogramdan ortiq bo'lmagan dorivor mahsulotlar solinadi va ularning og'zi yuqorida ko'rsatib o'tilgandek kanop iplari bilan yoki bo'lmasam zig'irdan tayyorlangan iplar yordamida og'zi tikiladi. Bundan tashqari ba'zilarida mato bilan o'rab tikilmaydigan toylar ham qo'llaniladi, bu qadoqlashda albatta. Keyingisi yog'ochdan, ya'ni go'sht bo'yicha yog'ochdan yasalgan o'sha yashiklarda qadoqlash uchun foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Yashiklar ichiga tegishli go'sht bo'yicha B markali qog'ozlar solinadi yoki bo'lmasam qop tikiladigan qog'ozlar mana shu yashikning ostki qismiga maxsus solinadi. Bularni yashiklarni mevalarni solishda, dorivor o'simliklarni mevalarini solishda yoki bo'lmasam ildizlarini, tugunaklarini yoki bo'lmasam mana shu turdagi mahsulotlarni solishda mana shu yashiklardan foydalanishimiz va tag qismiga aytib o'tilganidek B markali qog'ozlardan yoki bo'lmasam qop tikiladigan qog'ozlardan ostki qismiga qo'yib foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Mevalarni saqlashimizda uzoq muddat saqlanadigan mevalar bo'ladigan bo'lsa, ana shu qog'ozlarni bo'lishligi shart. Chunki mahsulotlar saqlash uzoq muddat talab etilganda mahsulotimiz eng ostki qismlari shu yog'och qismiga tegib shikastlanishi va ana shu shikastlangan joylardan kasalliklar yoki bo'lmasa umuman sifatsiz holatga mahsulot kelib qolishligi mumkin bo'ladi. Xo'p, so'ngra dorivor o'simliklar bilan to'ldiriladi mana shu mahsulotlar yashiklarimiz. Yashik 30 kilogramcha og'irlikda mahsulotlarni o'ziga oladi va ustki qismi mahkamlanib, o'sha mix bilan qoqib mahkamlab qo'yiladi. Mana ko'rishimiz mumkin, yashiklarda o'sha mevalar bilan to'ldirilib, mana shu holatda saqlanadi. Uzoq muddat saqlash uchun ana shunday tartibda terilishligi maqsadga muvofiq uzoq muddat saqlashda bu katta ahamiyat kasb etadi bu terish. Mana ko'rib turganimizdek, mevalar bir-biriga tegmagan. Agar tegib qoladigan bo'lsa, mahsulot uzoq muddatga yetib bormaydi. Saqlash omborlarida yoki bo'lmasa mana shu tashish jarayonlarida mana shu urinmaslik kerak mevalarimiz. Agar urinib qoladigan bo'lsa, mahsulot sifatsiz holatga kelib, yaroqliligi uzoq muddatga yetib bormaydi. Keyingisi shisha idishlar. Shisha idishlar asosan barcha ekologik xavfsiz standartlarga javob beradi. Tashqi ta'sirdan ishonchli to'siq sifatida shisha qadoqlash barcha turdagi ichimliklarni, ya'ni suyuq mahsulotlarni qadoqlashda ko'p ishlatiladigan idishimiz hisoblanadi. Kamchiliklari orasida ushbu material mo'rtligi va og'irligi va yuqori ishlab chiqarish va transport xarajatlari mavjudligi bilan boshqa bir materiallarimizda, ya'ni idishlarimizdan farqlanadi. Plastik idishlar. Barchamizga ma'lum bo'lgan plastik idishlar keng tarqalgan. Ushbu guruhga barcha turdagi polimerlardan olinadigan yoki polimerlardan tayyorlangan idishlar kiradi. Bular plastik plitalar va piknik stakanlardan tortib mahsulotlarni saqlash muddati qisqa bo'lgan idishlarni ko'z oldimizga keltirishimiz mumkin. Kam ishlab chiqarish xarajatlari mavjud. Qayta tiklanadigan xomashyo hisoblanadi. Og'irligi past, oxirgi shaklining yuqori o'zgaruvchanligi, shuningdek ishlab chiqarish va tashishning qulayligi bilan boshqa turdagi idishlarimizdan farqlanadi. Bugungi kunda biopolimerlar ham ommaviylashgan, bu zamonaviy qadoqlash turlari ishlab chiqarilmoqda va atrof muhitga zararli kam hisoblanadi. Endi plastik idishlarimiz bo'lsa, uzoq muddatli jarayonda, ya'ni atrof muhitning ifloslanishida va zararli moddalarning uzoq parchalanish davri tufayli ekologik muhitni ifloslantirganligi sababli bu kamchilik sifatida qabul qilinadi. Ko'rib turganimizdek, mana shu plastik idishlardan mahsulotlarni qadoqlashda mana shu turdagi idishlardan foydalanib kelinadi. Ko'pchilik masalan suyuqlik mahsulotlarini qadoqlashda uzoq muddatli bo'lmagan holatda yoki bo'lmasam uzoq muddatga kombinatsiyalangan idishlarimizdan foydalanishimiz mumkin. Bu turdagi idishlardan uzoq muddatli emas, ma'lum bir qisqa muddatli mahsulotlarni saqlashda foydalanishimiz mumkin bo'ladi.
Metal idishlarimizga keladigan bo'lsak, kanserolangan mahsulotlarni qadoqlashda ve saqlash uchun ishlab chiqarishda keng qo'llaniladi. İçki purkash mahsulotlarini oksidlanishidan himoya qilishga yordam beradi ve metalning ishonchliligi tashqi mexanik ta'sirga juda mustahkamligi bilan boshqa bir idishlarimizdan farqlanadi. Bunday qadoqlashning kamchiligi orasida ishlab chiqarishning yuqori narxi, taqdim etilayotgan assortimentning kamligi, shuningdek zarar yetkazilishidan kelib chiqqan inson salomatligi uchun tahdid sonadigan kasalliklar va boshqa tahdidlarni kamchilik sifatida olishimiz mumkin bo'ladi. Ana quyidagilar mahsulotlarimizni o'sha metal idishlardan tayyorlangan idishlarda saqlash uchun keltirilgan qadoqlar hisoblanadi. Kartondan yasalgan yashiklar. Bu yashiklar dorivor mahsulotlar bilan to'ldirishdan avval ularning ichiga tegishli qog'ozlar solinadi. Oxirda karton yashiklar ustiga maxsus yelim qog'oz lentalar yordamida yopishtiriladi yoki bo'lmasa ikki yonidan po'lat simlar bilan mahkamlanib, mahsulotlarimiz saqlash omborlariga yoki bo'lmasa vaqtinchalik omborlarga olib borilib, mana shu joylarda saqlanishga tatbiq etiladi. Karton yashiklarga solinadigan dorivor mahsulotlarining og'irligi GOST standart bo'yicha 25 kg'dan oshmasligi talab etiladi. Quyida ko'rsatilgan idishlarimiz va mahsulotlarimiz mana shu joylarda saqlanishi yoki bo'lmasa mana shu qadoqlarda qadoqlanishi mumkin bo'ladi. Dorivor mahsulotlarni joylash uchun kerakli bo'lgan idishlar bu mahsulotlarning turiga va xususiyatiga qarab tegishli GOSTlarga binoan tanlanadi. Masalan, o'simliklarimizning yer ustki organlari, bargi, po'stlog'i, ba'zan gullari, ildizi va ildizpoyalari odatda oldin presslanib, so'ngra maxsus tayyorlaydigan yashiklarga solinadi. Bu usul qopga yoki bo'lmasa yashiklarga solib, joylashtirgan nisbatan arzon tushadi. Hamda tashish yoki bo'lmasa saqlash davrida dorivor mahsulotlarni issiqdan va namlikdan, quyosh nuridan saqlashda bir yaxshi rol o'ynaydi. Quritilgan qo'l mevalari hamda ayrim qimmatbaho va og'ir mahsulotlarni ikki qavat qilib tikilgan qoplarda saqlash maqsadga muvofiq hisoblanadi. Toylab bo'lmaydigan yengil dorivor mahsulotlarni ikki qavatli katta qoplarga tez maydalanib ketadigan moychechak masalan, marvarid gullari, qarag'ayni kurtaklari va shunga o'xshash mahsulotlarni boshqalarni zich qilib bir necha qavat qog'oz qoplar yordamida, shu qog'oz yashiklar yordamida joylab, mana shu mahsulotlarni saqlashimiz mumkin bo'ladi. Dorivor mahsulotlarini aholiga sotish uchun qadoqlashda GOST bo'yicha qog'ozdan, ya'ni kartondan yasalgan qutilar qog'oz va polietilen xaltachalar va boshqalardan foydalanadi. Qanday idish va qancha dorivor mahsulot qadoqlanishi, xuddi shunday xaltachalar va qutichalar og'zi qanday yelim bilan yelimlanishi, dorixona va omborlarga jo'natilishi uchun yashiklarga qancha xaltachalar va qutichalar joylanishi kerakligi tegishli me'yoriy texnik hujjatlarda ko'rsatilib o'tiladi. Dorivor mahsulot idishlariga joylashtirib bo'lingandan so'ng ular joylashtirilgan idish ustiga shu mahsulot to'g'risidagi to'liq ma'lumot yoziladi. Bu ko'rsatilgan texnik hujjat albatta yozilishi kerak bo'ladi. Kombinatsiyalangan materiallar. Bular bir necha xil materiallarni o'zida mujassamlashtiradi. Karton yoki bo'lmasa metal idishlarni turli metallardan yoki bo'lmasa metal hamda plastik idishlardan mana shu kombinatsiyalar bilan bir necha kombinatsiyadan idishimiz hosil bo'ladi. Mana shu idishda suyuq mahsulotlar xohlasak boshqa turdagi mahsulotlarni saqlashimiz mumkin bo'ladi. Bir necha turdagi materiallardan tayyorlangan ko'p qavatli paketlar tashqi ta'sirlardan ishonchli himoyalaydi. Shuningdek, mahsulotlarning tashqi ko'rinishini, xushbo'yligini va ya'ni sifat darajasini saqlaydi, yangiligini albatta. Bunday qadoqlarni ishlab chiqarish uchun materiallarning kombinatsiyasi ishonchli bo'lishligi va nisbatan past vaznli bo'lishi va jozibali, ya'ni yakuniy shaklga ega bo'lishi imkonini beradi.
Zamonaviy qadoqlashni yaratish uchun materialni tanlash, saqlash uchun tovarlarning turiga, shuningdek ishlab chiqarish texnologiyasiga va xaridorga taklif etiladigan yakuniy mahsulotning narxiga qarab mana shu mahsulotimizni, kim bo'lmasam idishimizni tan narxi kelib chiqadi. Quyida ko'rsatilgan kombinatsiyalangan materialimizga namuna bo'la oladi. Masalan, ko'rishimiz mumkin. Birinchisi masalan polietilen qavati, ikkinchisi dizayn qavati, uchinchisi karton qavati, keyingisi polietilen va falga qog'ozlari bo'ladi. Keyingisi ikkita qavatimiz polietilen qog'ozdan iborat bo'ladi. Mana shunday idishlarimizda suyuq mahsulotlarimizni saqlashimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Bu suyuq mahsulotlarimiz uzoq muddatgacha saqlashimiz mumkin, chunki ko'p qavatli bo'lgani uchun suyuq mahsulotlarimiz karton bu tarkibga o'tib ketmaydi. Namlikni mana shu falga qog'ozlarimiz yoki bo'lmasa mana shu turdagi polietilen qog'ozlarimiz ushlab qoladi. Namlikni ortiqcha bir karton qismiga o'tkazmaslikka olib keladi. Xo'p, quyida dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash turlari keltirilgan. Bunda ko'rishimiz mumkin, mahsulotlarimiz mevalar bo'ladigan bo'lsa, mevalar dastlab kalibrovkalanadi, ya'ni kalibrovka nima? Kalibrovka sarxillanadi. Ya'ni maydasi, o'rtachasi va katta qismlari turli xil ajratiladi va turli xil qadoqlarda qadoqlanadi. Masalan, maydasi alohida idishlarga qadoqlanadi, ikkinchisi o'rtachasi boshqa qadoqlanadi va uchinchisi katta kattalari, katta mevalarimiz boshqa xil qadoqda qadoqlanadi. Quyida ko'rsatilgan qadoqlar bu oddiy qadoqlash hisoblanadi. Bular tashqi qadoqlash kartonlarga hamda polietilen yashiklarga qadoqlash ishlari olib borilayotgan suratimiz. Keyingisi qadoqlashimizda keyingi nimasi bo'ladigan bo'lsa, tashqi vakuumli qadoqlash. Bunda mahsulotlar sabzavotlar bo'lishligi mumkin, mevalar bo'lishligi mumkin va boshqa bir dorivor mahsulotlarning ildizi, bargi, gul xomashyolari va boshqa turdagi xomashyolarni ham mana shu vakuumli qadoqlash uskunasida qadoqlashimiz mumkin bo'ladi. Bu tashqi vakuumli qadoqlash uskunasi o'ziga yarasha tezligi va arzonligi, qulayligi bilan boshqa jihozlarimizdan ajralib turadi. Oziq-ovqat hamda suyuqliklarni ham to'plashi mumkin bo'ladi. Mana shu mahsulot, mana shu uskunamizda qadoqlashimiz mumkin bo'ladi. Vakuumli qadoqlash afzalliklari bor. Mahsulotning optimal namligini saqlaydi. Ikkinchisi mahsulotning rangini va o'ziga xos vitaminni va lazzat tarkibini saqlashi bilan boshqa turdagi vakuumli uskunalarimizdan farqlanadi va raf umrini uzaytiradi. Mahsulot ko'rinishini yaxshilaydi. Fraksional qadoqlash yordamida savdo hajmini sezilarli darajada oshiradi. Mana shunday qadoqlanganda bu bozor iqtisodiyoti uchun ham yaxshi, ya'ni xaridorni reklama uchun yoki bo'lmasam xaridorlarni o'ziga jalb qilishligi uchun mana shu qadoqlashdan foydalanilsa maqsadga muvofiq bo'ladi. Ochiq turdagi mahsulotni sotib olgandan ko'ra uni mana shunday maxsus qadoqlash hisobiga tan narxini oshirib sotishimiz mumkin bo'ladi. Gaz bilan o'zgartirilgan qadoqlarda buni gaz vakuumli qadoqlashdan farqi mahsulotning ichidagi havoni evakuatsiya qilinadi, so'ngra idish maxsus gaz bilan to'ldiriladi. Bu gaz anaerob mikroorganizmlarni ko'payishini oldini olishga va mahsulotlarning saqlash muddatini uzaytirishga yordam beradi. Ba'zan ishlab chiqarishda gazlar aralashmasidan foydalanadi. Bir necha xil gazlardan foydalanish mumkin. Masalan, birinchi gazimiz mahsulotni davriy uzayishini, ya'ni saqlash muddatini uzaytiradigan bo'lsa, ikkinchi bir gazimiz mikroorganizmlarni ko'payishini, rivojlanishini to'sqinlik qiladigan gaz hisoblanadi. Ushbu texnologiyalarning har biri ishlab chiqarishda ichkariga joylashtirilgan mahsulotga, uni saqlashga,
tashish sharoitlariga, shuningdek xaridorga mahsulotlarni qanday taqdim etishiga qarab faol ravishda qo'llaniladi. Mahsulot va uning xususiyatlarini namoyish etadigan yuqori sifatli qadoqlash ushbu mahsulotlarning sotib olish istagini uyg'otadi va shuning uchun sotish hajmini oshishiga yordam beradi. Dorivor usulining xomashyo mahsulotlarini saqlash usullari quyidagilardan iborat. Saqlash iki xil bo'ladi: doimiy va vaqtinchalik saqlash mavjud. Tayyorlangan dorivor mahsulotlar idishlariga qarab ma'lum vaqt ichida ko'p, masalan, markazlashtirilgan omborlarda, zavodlarda, fabrikalarda va laboratoriya omborlarida uzoq muddatgacha saqlashimiz mumkin bo'ladi. Oz miqdorda, masalan, dorixonalarda saqlashimiz mumkin bo'ladi. Shu davrda dorivor mahsulot o'z sifati va qimmatini yo'qotmasligi uchun ma'lum qoidalarga rioya qilgan holda saqlash ishlari amalga oshiriladi. Dorivor mahsulotlar saqlanadigan binolar, xonalar toza va quruq bo'lishi va shamol o'tib turadigan bo'lishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Mahsulotlarga quyosh tushmasligi va xonaning tak qismi, ya'ni poli taxtadan bo'lishligi, devorlarning oqlangan bo'lishligi, devorlarda hech qanday bir yoriqlarning bo'lmasligi talab etiladi. Agar devorlar oqlanmagan yoki bo'lmasam yoriqlar mavjud bo'lsa, bu yerda mikroorganizmlar yoki bo'lmasam turli xil hasharotlarning yashashi uchun biz imkoniyat yaratib bergan bo'lamiz. Bu esa keyinchalik saqlash jarayonida mahsulotlarimizni mana shu hasharotlar bilan yoki bo'lmasam zamburug'lar bilan zararlanishiga olib kelishligi mumkin bo'ladi. Quyida keltirilgan omborlarimiz mavjud. Bular o'sha statsionar, ya'ni doimiy omborlar hisoblanadi. Bu yerlarda uzoq muddatli saqlash ishlari amalga oshiriladi. Mahsulotlarimiz ham mana shu uzoq muddatli saqlash uchun tanlangan mahsulotlar bo'lishligi lozim bo'ladi. Dorivor mahsulotlar maxsus stelajlarda yoki bo'lmasam so'rilar ustida qo'yib quritilishi yoki bo'lmasam saqlanishligi mumkin bo'ladi. So'rilarning balandligi 4 metr, eni bo'ladigan bo'lsa 1,5 metr bo'lishligi, devorgacha bo'lgan masofa 25 santimetrga bo'lishligi maqsadga muvofiq hisoblanadi. So'rilarning o'zaro bir-biriga yaqinligi, ya'ni oralig'i 50 santimetr va poldan balandligi 15-20 santimetrni tashkil etishi lozim. Dorivor mahsulotlar saqlanadigan xonalar har kuni tozalanib turishi va xona harorati 10-15 gradusdan bo'lishligi lozim. Dorivor o'simlik xomashyolarini saqlash joylari, ya'ni omborlar biz aytib o'tdik, vaqtinchalik va doimiy bo'ladi. Vaqtinchalik saqlash omborlari quyidagicha bo'ladi: oddiy shiyponlar, omborlar, quruq yertolalar va binolarning tom osti joylari mo'ljallanadi. Shuningdek, og'ir va ko'p hajmli dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlari, masalan, shirmiya, andiz, gulxayri va boshqa o'simlik ildizlari va ildiz poyalari ham hattoki mana shu joyda jo'natiladigan bunga qadar mahsulot tayyorlanadigan joylarda, ochiq yerlarda, uyum holida vaqtincha saqlashimiz mumkin bo'ladi. Doimiy saqlash omborlarimiz maxsus jihozlangan omborlar, ya'ni statsionar omborlar ham deyiladi, ya'ni quyida rasmda ko'rdik. Mana shunday bo'lishligi, quyida maxsus jihozlangan omborlar ajratiladi. Dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini saqlaydigan doimiy joylar odatda quruq, toza, havo yaxshi aylanishi talab etiladi. Talab darajasida yorug'lik va haroratga ega bo'lishligi lozim. Doimiy omborlar binosi joyi betondan, g'ishtdan va yog'ochli taxtalardan yoki bo'lmasam karkasli bo'lishligi maqsadga muvofiq hisoblanadi. Dorivor mahsulotlarni saqlash uchun guruhlarga bo'lib olamiz. Masalan, dorivor o'simliklarda zaharli yoki bo'lmasam kuchli ta'sir etuvchi dorivor mahsulotlar, masalan, beladonna, angishvona gul, marvarid gul, bangi devona, ming devona kabi mana shu xomashyolarimizdan
alohida xonalarda saqlanish talab etiladi, chunki bular o'ziga yarasha tarkibga egaligi va zaharli ba'zilari zaharli bo'lganligi uchun maxsus bir joylarda saqlash talab etiladi. Agar bitta omborga qo'yilgan taqdirda ham ularning orasi boshqa bir mahsulot bilan yuqori, ya'ni uzoqroq saqlash talab etiladi. Tarkibida efir moyi bo'lgan dorivor mahsulotlar ham iloji boricha alohida xonalarda yoki bo'lmasam boshqa dorivor mahsulotlar bilan uzoqroqda joylash, ya'ni saqlashimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Quritilgan mevalar, masalan, malina, chernika va boshqa turdagi mevalarni saqlashda havo o'tib turadigan saqlash omborlaridan yoki joylardan foydalanishimiz, mahsulotlarning miqdori kam bo'lsa, osib qo'yishimiz maqsadga muvofiq. Bu mevalarning hasharotlar, kemiruvchilar juda o'ch bo'lganligi sababli bu mahsulotlarga tez qurtlashi yoki bo'lmasa mana shu hasharotlarni mana shu mahsulotlarda ko'payishini oldini olish maqsadga muvofiq hisoblanadi. Har bir dorivor mahsulot ustiga yorliq osib qo'yiladi. Bundan tashqari zaharli dorivor mahsulotlarning ustiga umumiy yorliqdan tashqari pushti rangli o'sha yorliqlar osib qo'yiladi. Yuqorida yorliqlar mahsulot nomi, qachon va qayerda kim tomonidan tayyorlanganligi, omborga qachon keltirilganligi mana shu yorliqda ko'rsatib o'tilishi kerak bo'ladi. Bu pushti yorliqlar o'simligimizni, dorivor mahsulotimizni mana shu zaharli ekanligini bildiradigan mana shu yorliq hisoblanadi. Keyingisi dorivor mahsulotlarni saqlash muddati har xil bo'ladi. Bu muddat dorivor o'simliklar tarkibidagi kimyoviy birikmalarning tuzilishiga bog'liq bo'ladi albatta. Ofitsional, ya'ni dorivor mahsulotlarining davlat farmakopiyasiga kiritilgan bo'lsa, mana ya'ni ofitsional deyiladi. Saqlash muddatini Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan albatta bu belgilab o'tiladi. Davlat farmakopiyasiga kiritilmagan dorivor o'simliklar Davlat farmakopiyasi qo'mitasi tomonidan keltirilgan ko'rsatmaga binoan har yili bir marta mana shu mahsulotlarimizni ko'zdan kechirishligimiz yoki bo'lmasa mana shu tahlillarni o'tkazishimiz maqsadga muvofiq hisoblanadi. Dorivor mahsulotlarini saqlash muddati tamom bo'lgandan so'ng tarkibidagi o'sha kimyoviy ta'sir qiluvchi birikmalari miqdori yoki bo'lmasa ta'sir etuvchi kuchi aniqlanadi. Tahlil natijasiga ko'ra standart talabga to'g'ri kelmasa mahsulotimiz brak holatiga chiqariladi. Ya'ni qanday? Bular mahsulotlar tashlab yuboriladi. Agar mahsulotlarimiz standart talablarga javob bersa, mana shu saqlash davom ettiriladi. Agar muddati o'tib ketmagan bo'lsa albatta. Agar dorivor mahsulotlarni saqlash davrida biror nuqson sezilsa, dorivor mahsulotlarni saqlash muddati kutmasdan ushbu mahsulotimizni tezda tahlil qilishimiz va tahlildan olingan natijalarni mana shu mahsulotimizni saqlash davomiyligini davom ettirish yoki bo'lmasa mahsulotimizni brak holatiga yoki bo'lmasa o'sha tashlab yuborish holatiga olib kelishimiz mumkin bo'ladi. Xulosa qilib aytganda, dorivor o'simlik xomashyo mahsulotlarini qadoqlash eng avvalo mahsulotlarning turiga, masalan, mahsulotlarimiz meva mahsuloti bo'lishi mumkin, urug' mahsuloti bo'lishi mumkin, barg mahsuloti, gul mahsuloti, po'stlog'i yoki bo'lmasam ildiz poyasi, mana shu turdagi mahsulotlardan kelib chiqib, uning sifatiga, saqlash muddatiga e'tibor berish bilan bir qatorda mana shu qadoqlash idishlari to'g'ri tanlanishi lozim bo'ladi. Shu bilan birgalikda qadoqlash jarayonini to'g'ri tashkil etish va saqlash vaqtida xomashyoni sifati, ta'mi va yangiligi, ya'ni o'z holatini yo'qotmasligi va hidi va boshqa ko'rsatkichlarini o'zgartirmasligi uchun doimiy kuzatishda mana shu mahsulotlarimiz doimiy kuzatishda bo'lishligi talab etiladi. Quyida keltirilgan adabiyotlar dorivor o'simliklar xomashyolarini tayyorlash, saqlash va dastlabki qayta ishlash fani uchun mana shu darsliklardan, qo'llanmalardan ma'lumotlar olingan. Ushbu qo'llanmalardan dorivor o'simliklarni yetishtirish, dorivor o'simliklarni xomashyolarini tayyorlash, ularni quritish, saqlash yoki bo'lmasa standartlashtirish va qadoqlash kabi ma'lumotlar yoritib o'tilgan. Quyida
Dori o'simliklarni saqlash, qadoqlash va bundan keyingi tahlil namunalarini olish va ularga tegishli xulosalar berish bo'yicha keyingi darslarimizda to'xtalib o'tamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.